Dahshat MMA kanalining bugungi menyusida. Nate Diaz qaychi sanasi ma'lum bo'ldi. Islam Makhachev bilan 31 oktyabrda jang qiladigan Dan Hooker jangdan oldin intervyu berdi va asosiy savollarga javob berdi. George St. Pierre Habib Nurmagomedovni bo'g'ib qo'ydi va ularning uchrashuvi haqida. Salom do'stlar, aynan shu xabarlar haqida hozir gaplashamiz. Albatta, har kun sifatli tezkor xabarlar bo'layotgani uchun bitta dahshat like bosing. Menga shuni o'zi yetadi, hammaga rahmat. Video AdingsBet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topuviy janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada ссылка bor. O'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib promokod joyiga dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 1,300,000 so'm beriladi. Do'stlar, videoni bitta narsadan boshlamoqchiman. Menda tug'ilgan kun degan tushuncha yo'q, lekin ko'pchilik mening yoshimni so'raydi va bugun 2-oktyabr dahshat armiyasi admini yoki dahshat MMA admini 19ga to'ldi va dahshat MMA kanaliga video chiqarish xuddi meni ovqatlanish mahalim yoki boshqa narsaga o'xshagan har kuni bo'lib qolgani uchun va albatta men bu narsani qilaman. Nega bu narsani qanaqadir sanalarga ko'ra qilmasligim kerak ekan. Shuning uchun do'stlar, dahshat armiyasi hammasi uchun bir kun video chiqarmasam, men juda ham zerikib qolaman. Shu sababdan qanaqa kun bo'lmasin, albatta bu narsani qilishga harakat qilaman do'stlar. Nima ham dedim, o'zim har kuni video chiqaraman dedim va bu narsani ustida tura olmadim. Un montaj jarayoni bo'ldi, keyin montaj jarayonida o'zim yoqmadim, keyin uni o'chirib tashladim va yana qulay payt hozirda kutmoqdaman. Shunga oldin yana va'da bermayman. Ammo hamma meni qo'llab turgan dahshat armiyasiga katta rahmat. Dahshat MMA kanalining admini yoshini so'raydiganlar mana endi bilib oldingiz. Hammalarga rahmat do'stlar. Biz bilamizki, do'stlar Nate Diaz intervyu bermaydi va ko'p gapirmaydi, ammo bugun o'zining Twitter'ida dekabr deb yozib qoldirdi. Bu menim uchun yangi jang sanasi va qaytishi bo'ladi. U bu haqda rasman e'lon qilmadi, shu sababdan UFC yoki Dana White'dan bu haqda xabar kutamiz va umuman Diaz bu haqda gapirgan ekan, demak bu narsa real bo'lishi mumkin. Bundan tashqari Sean O'Malley va Paiva jangi rasman e'lon bo'ldi. Bu jang 11-dekabrda bo'lib o'tadi, ammo har doimgidek o'sha gap do'stlar, Sean O'Malley topdagi raqiblarini olmayapti va o'zi aytgandek, men topdagi raqiblarni nima qilaman? Ularga ham va oddiy jangchilarga ham menga bir xil gonorar to'lashadi deb aytgan. Shu sababdan menimcha oddiy raqibni olgan. Albatta do'stlar, bu janglarga o'zingizlarning fikringizni bildiringlar. Siz kimni qaytishni ko'proq kutmoqdasiz? Sean O'Malley yoki Nate Diaz? Fikringizni pastga yozib qoldiringlar. Islam Makhachev va Dosanis jangidan Dosanis operatsiya bo'lib chiqib ketdi. Bundan keyin bo'lsa Dan Hooker Islam bilan jangga chiqishga rozi bo'ldi. Bu jang 31 oktyabr kuni bo'lib o'tadi. Bugun bo'lsa Dan Hooker bu haqda intervyu berdi va barcha asosiy savollarga javob berdi uning gaplari. Rafael Dosanis jangdan chiqib ketganda men o'shanda o'yladimki, ularda mendan boshqa hech kim varianti yo'q. Tony Ferguson odatiy Tony Ferguson bo'lib qolmoqda. Benil Darish bu jangni qabul qilish uchun juda ham aqlli. Shunga men haqiqiy variant ekanimni bilar edim. Keyin ular menga qo'ng'iroq qildilar va men bundan xursandman. Va menga bu jang ko'p pul to'laydilar va bu ham adolatli to'lov bo'ladi. Men o'ylaymanki, bu jangni g'alaba mana titul imkoniyatiga yaqinlashtiradi. Islam titulkaga jang qilish kerak deyishadi. Demak, men uni ursam ham, men ham titul imkoniyatini olishim kerak. Islamni Habib atmosferasi o'rab turadi, ya'ni mag'lub bo'lmaydi degan. Uni oxirgi janglari albatta yaxshi edi. Ya'ni Drew Dober bilan treningovka qilganman va uni bunchalik dominant tarzda mag'lub qilishi albatta meni hayron qoldirdi. Moises bilan ham yaxshi jang edi. Menimcha, men chiqqanimda Islam Makhachev meni oldimda oddiy odam bo'lib ko'rinadi. Uni mag'lub qilib bo'lmaydi deyishadi. Ammo men ko'p bolalar bilan treningovka qilganman. Men hammani svetni o'chirib qo'yaman. Chunki menga uni har xil atmosferasi ta'sir qilmaydi. U teridan va qondan odam bo'lgan va oddiy raqib. Islamdek kurashiga chiqqim kelgandi va dunyo darajasidagi meni grapplingim borligini hammaga isbotlagim kelardi. Men bu jangni g'olib bo'laman va titulkaga erishishimni hammaga ko'rsataman deb aytib o'tdi Dan Hooker. Albatta do'stlar, bu jangni o'zingizlarning fikringizni bildiringlar. Sizning fikringizcha Islam Makhachev va Dan Hooker jangida kim g'olib bo'ladi? Albatta bu haqda hammalarning fikrlarini pastda o'qiyman. Endi asosiy xabar do'stlar. Habib va George St. Pierre Buyuk Britaniyada Arnold festivalga bordilar. George Habibni orqadan hazil qilib bo'g'ib qo'ydi. Habib bo'lsa turib uni Moskvada uchratganimda men ham xuddi shunday bo'lgandim deb aytdi. JSP bo'lsa unga javoban o'tgan safar men restoranda o'tirgandim, u orqadan keldi. O'shanda men keyingi safar men unga xuddi shu ishni qilaman deb aytgandim deb aytdi. Habib ko'p marotaba otasi JSPning muxlisi bo'lganligini va uni janglarni ko'rishni unga aytdi va albatta ular birgalikda gaplashdi. Albatta do'stlar, bu narsani to'liq versiyasi chiqsa sizlarga tarjima qilaman va albatta bu narsa sizlarga qiziq bo'lsa kerak. Xullas, ikki jangchi bir-birini maqtashdi. Albatta do'stlar, George St. Pierre va Habib jangini ko'rgan bo'larmidingiz va bu narsa yaqin orada sodir bo'lishi mumkin.